Assalomu alaykum qizlar, yaxshimisizlar? Bugun mana tройка modelkamiz bor. Gucci modelkasi. Buni botida cho'ntagi ham bor qizlar ko'rib turganingizdek. Mana brendi bor. Va mana tройка qizlar bu. Qo'lingizdan chiqadi. Mana jemperini o'zini ham kiyib yursangiz bo'ladi. Modelkamiz juda ham chiroyli. Va qizlar, buni Тройка deganim sababi buni ishtoni ham bor. Hozir kargoda men ishtonni kiya olmayman. O'shaning uchun mana mashina qilib ko'rsatishim mumkin. Mana ko'rganingizdek. Bu tройка qizlar. Bular Mafropada va Komolopada nalichida bo'ladi. 2 kishiga jo'natyapman. Bemalol Toshkentdan borib olsangiz bo'ladi. Bular Toshkentga ketadigan model qizlar. Hozir yana modelkalarim bor, ularni ham sizlarga kiyib ko'rsataman. Uni keyingi videoyimga qo'yib boraman, bemalol ko'rsangiz bo'ladi qizlar. Ozgina, sozgina video qilishga harakat qilaman. Bemalol joningizni siqilmasdan ko'rishingiz mumkin. Uzun sürmasin doimo videolarim. Xullas, razmerlarimiz medium, large, X large, 2X large. Va 3X largegacha. Shu hozir ustimdagi razmer MK size medium. Ko'rganingizda va buni aytib o'tganimda ishtoni, ishtondagi toshlari ham yaltiroq qizlar. Modelkasi juda ham chiroyli. Alloh kamonat bo'linglar, o'zingizga ehtiyot qilinglar.